har o'yindan oldin bayrog'imizga qarab madhiya kuylaymiz. Bayrog'imizga qaraganda bizda ichki kuch uyg'onadi. Sportdagi natijalarimiz yaxshilangani sari chet ellik odamlar bayrog'imizni ko'rib o'zbekistonlik ekanimizni his qilyapti. Bayrog'imiz va do'ppimiz hamisha oldinda. Biz yurtimiz uchun, bayrog'imizni yuqori ko'tarish uchun o'ynaymiz. Biz orzu qilamiz va kurashamiz. Barchasi vatanimiz uchun va bayrog'imiz uchun. Bu vatan bizniki, bayroq bizniki. Olg'a O'zbekiston. So'nggi nafasimizgacha O'zbekiston bayrog'ini himoya qilamiz. Bayroqni baland tutish bu sharaf, bu vatan oldidagi burch. Olg'a O'zbekiston!